Assalomu alaykum, ukalar. Xo'rozi mana ko'niri bor, mana Jasur akamni xo'rozxonalariga keluvdi. 10 ming dollarga sotilgan xo'rozlarini linasidan ekan. Yaqinda sotibsiz 10 mingga. Xo'rozlar ham подарка emas. Mana bitta tushuntirib bering, qaysi linadan bu? Bu xo'roz otasi Turkmanistonda chempion bo'lgan, Tojikistonda ham chempion bo'lgan. Sal yaqinroq. Чемпионский linadan. Janivor. Ranglari ham zo'r ekan. Akalari ham oldingi yil chempion bo'ldi. Qarshida chempionatda chempion bo'lgan akalar. Xudo xohlasa, bu yil buni ham olib chiqamiz chempionatga. Kaptarlarni ovamiz, har xil mana kenguru, uni qo'y, po'y, hamma hayvonni ovamiz, jonzotlardan shu xo'rozni hech olmagan ekanman deb birinchi siznikidan boshlayman. Mana illarni ko'ribchi, вообще mazza qilib yuboradi-yu buni xo'roz o'zini ko'rib. Mana eshikni qani ochilishi, mana buni ko'ringlar, eshikni ochilishini. Har bittasi mana shunaqa ochilar ekan, borib. Keyin man hayron qolgani ana ventilyatorni Jamoldan yoqib yuboring. Mana buni qaranglar, ventilyatori ham bor ekan bu yerda, borib. Ishlab ko'ring mana. Mana shu gap bo'lishi mumkin emas lekin xo'rozxonalarni linani zo'rlari yig'ilgan ekan mana. Bu yerda nimadirda? Ana o'rta saroyda, mana o'rta saroyda. Mana bu joylarni ko'ringlar, bu yoqda ham bor ekan mana. Mana bu yoqlarni ham ko'ringlar, bu yoqga mana endi jo'jalardan tashladi bu yoqqa. Mana shu gap bo'lishi mumkin emas lekin, mana shu mana sindim lekin, bor illarni. Yorib yuboribdilar lekin. Ishqibozlar maza qilib yuboradida, mana shu yerda o'tirib borib, mana shu yerda o'tirib, qani suvlar, qani anaqalarni ochib, ichib, maza qiladi bu yerda borib. Bir ishqibozlar tushunadi bular borib, ishqibozlar. Borib Jamoljon aka, Charchoqlar chiqib ketadi. Mana shunaqa dam olamizda biz mana shu jonzotlarga ishqibozmiz. Jasur aka, gap bo'lishi mumkin emas lekin, yorib yuboribsiz lekin, borib.